İkinci Jahon Urushida O'zbekistonning g'alabaga qo'shgan hissasi. 6,5 million O'zbekiston aholisidan 1,5 millioni frontga ketgan. 500 ming kishi qaytib kelmagan. 640 ming kishi esa yaralangan. 120 ming tasi orden va medallar bilan taqdirlangan. 280 tasi qahramon unvonini olgan. Urush davrida 1,5 million qochqin kishi O'zbekistonga qabul qilingan. Qochqinlarga 135 ming kvadrat metrdan ortiq yashash maydonlari berilgan. Ularning 300 mingdan ortig'ini bolalar tashkil etgan. 4500 dan ortiq bola o'zbek oilalarga qabul qilingan. Xususan Shomahmudovlar oilasi 15 ta yetim bolani, Samadovlar oilasi 13 ta, Qosimovlar oilasi esa 10 ta. O'zbekistonga 100 dan ortiq sanoat korxona evakuatsiya qilingan. Turli sohalardagi yana 280 ta sanoat korxonalari bunyod etilgan. Toshkent va Toshkent viloyatida 55 ta korxona, Farg'ona vodiysida 22 ta, Samarqandda esa 14 ta korxona. Frontga jo'natilgan samolyotlar soni 2090 ta. Aviamotor 17342 ta. Minomyot 1 million 700 000 ta. Tanklarga qarshi zaxira qismlari 27 000. Kimyoviy himoya jamlanmalari 60 000. Minalar 22 million. Snaryadlar 560 000. Aviabombalar 2 million 318 000 ta. Granatalar 1 million ta. Broni poyezdlar 5 ta. Harbiy sanitar poyezdlar 18 ta. Harbiy dala oshxonalari 2200 ta. Gimnastyorkalar 7 million 518 000 ta. Baxtali telegreykalar 2 million 639 700 ta. Etik va botinkalar 2 million 221 200 ta. Mudofaa fondiga 650 million rubldan ortiq hissa qo'shilgan. 4 milliard 226 million rubldan ortiq pul zayomi. Frontga jo'natilgan mahsulotlar. Quruq mevalar 35200 tonna. Uzum 57444 tonna. Kartoshka 108 000 tonna. Guruch 195 000 tonna. Don 1 milyon 66 000 tonna. Go'sht 159 000 tonna. Paxta 4 milyon 806 000 tonna. Hayvon terisi 5 milyon 286 000 dona. Umumiy qiymati 246 milyon 918 000 700 rubl. Qoraqalpog'istondan Qamaldagi Leningradga jo'natilgan mahsulotlar. Guruch 3700 kg, go'sht 5819 kg, bug'doy 21614 kg, konservalar 20 milyon. Urush yillari davrida O'zbekistonda 113 ta gospital tashkil qilingan. Harbiy bilim yurtlari esa 15 ta diviziya tayyorlab bergan. Bu taxminan 315 ming kishi degani. Unutma. May, xotira va qadrlash kuni.